Balam bizi ajramaydigan belaga tush bolganmiz da. Men seni tashlab ketaman emas. Sensiz qandoq boraman? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Hali yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Yur, uyga kiraylik. Alloh. Kelinglar, bolam. Keldik shu aylanib yuruvdik, hamma joyni ziyorat qilib, odamlarni. Qartaygan odammiz bizlar. Balam. Sababi bor-da, bekorga so'ramayapmiz-u. Nechta farzand bor? Hayoti 5. Alloh bergani Allohda. 3 o'g'il, 2 qiz. Yoshim 77da. Mashalloh. 77 ga o'xshamaysiz. Nega? Yaxshi ko'rinar ekansizda, bir 60-65 beryapsiz sizga. 47 yil kolxozda traktor haydaganman. Mashalloh. Pensiyadamiz hozir, bolam. Mana atamizdan qolgan uy, atamiz ham o'tib ketgan, onamiz ham o'tib ketgan. Shundan qolgan uyda bizlar yashab yotibmiz, bolam. Umraga borganmisiz? Yo'q, bolam. Nega? Alloh nasib qilsa boramiz, bolam. Уже 78-80 почти. Alloh chaqirsa niyatim bor, bolam. Ay, siz yoshingiz nechida? Qara, 75da. 75. 5 vaqt namozdasiz ham. Mashalloh. Boya aytdingiz endi mana barini eshitib chiqdik. Shunga bir sizga bir kichkina hadya olib keluvdik. Ko'zingiz yaxshi ko'radimi? Unda mana maytdan boshlab o'qing. Ovozingizni chiqarib o'qing. Umra hojilig'ina yo'ldama. Bo'ldi. Umraga putyovka bu. Alloh senlarga, bolam, Allohning nuri yog'sin. Alloh senlardan rozi bo'lsin. Xudoya senlarni safingni Alloh taolo ko'paytirsin, bolam. Ey bolam, mendan beradigan fotiha shu. Senlardek yaxshi insonlarni Alloh ko'p qilsin, bolam. Men seni tashlab ketaman emas. Mayli, yo'lingiz bo'lsa, Xudo xohlasa, omon eson borib kelading. Alloh chaqirsa borib kelading. Sensiz qandoq boraman? Inshaalloh. Mana doda Makkaga boradi, Ka'bani oldida yuradi. Nasib etsa birga borasizlar, birga tavof qilasizlar, Zamzam suvlarini ichasizlar. Bolanglarning haqqiga, kuyov bolalarning, qizlarning haqqiga yaxshi duo qilasizlar. Mana shu opam kiyintiradi meni. Shuning uchun bolam bizni ajramaydigan baloga tush bo'lganmiz-da. Oyiga ham bersam xursand bo'lasizmi shunda yaxshilab? Behisob roziman, bolam. Men behisob roziman. Oyi, sizga ham bor, Xudo xohlasa, birga borasizlar qo'l ushlashib. Bolam, Bo'ladimi? Keling, bir-biringlarni tabriklab qo'yinglar, oyi. Mana bundan ayrilib qolgandan keyin Ana bir-biringga mana siz bu yoqqa hadya qiling, o'ylang mana bu oyiniki mana debdi. Sana ham bir mana o'g'illaring He, rahmat, Makka, Alloh rozi Madinani bo'lsin, ziyorat bolam. qilish uchun He, Alloh rozi bo'lsin. Keling, o'tiring. Yaratgan. Alloh shu ajrimni shaxsan keltirsa meni shaxsan meni ko'mib kelsalaring yaxshi bo'lardi, bolam. Umringiz uzoq bo'lsin, Xudo xohlasa. Yana 2-3 marta borganda Xudo xohlasa. Amin. Endi Alloh agar taqdiringizda shu narsani yozgan bo'lsa, Allohdan so'rayapman bu, bolam. Inshaalloh. Inshaalloh. Muborak bo'lsin. Unda ikkalanglarga berildi, Xudo Xudo xohlasa. xohlasa, Xudo rahmat. Alloh rozi bo'lsin, bolam. Amin. Alloh senlardan rozi bo'lsin. Xudoya bizlarni yoshimizga yetginek hamisha mana shundoq odamlarga yaxshilik qilib o'taveringlar, onang aylang'ur bolalarim. Inshaalloh. Bizlar sababchi, buni bir odam beryapti, men faqat yetkazib beryapman. Amin. Xudodan. Shunga ham Alloh rozi bo'lsin senlardan, bolam. Mayli, Xudo quvvat bersin barimga. Ota onalaringga rahmat, mayli sendan ham rahmat. Sizlarga o'xshagan nogironlarni qo'llab quvvatlasang, sendan Alloh qo'llab quvvatlasin, bolam. Rahmat. Ko'zi mehr salsin hammani ham bir-biriga. O'zing olib borib olib kelasanmi bizlarni, bolam? Xudo xohlasa, inshaalloh. Maktabga yetmaysanmi? Adashib qolamiz-ku bizlar, bolam. Adashmaysiz, xudo xohlasa, olib borib olib kelamiz. Amin. Inshaalloh. Aman sen.